Bu Xudodan bergan bir mavjudot, Xudoni bergan bir marhamati. Millatimizda g'ururi, iftixori bo'lib qarabayir minib yursa, bu ham bir tarbiyaviy ahamiyatga ega bo'ladi. Qush uchun qanot ne bo'lsa, yigit uchun ot shunday narsa. Bu yoki qanot. Eng katta narsa qarabayir zotini tiklashimiz kerak. Vijdoni bor qozot deb ot yarim kungacha uyga rizq tilaydi. Qorabayir otlar ota bobomizdan qolgan otlarda u Amir Temurlar minganib otdi. Qancha aziz avliyolar, ulug' ulug' zotlar minganib otdi. Mashalloh degan. Shunda bu ot sizni yaxshi ko'rib qoladi. O'zingizning shaxsan tashabbusi bilan qurilgan bu majmua. Nasibdek otlar kartochkalari. Jangovorlikda bu otga teng keladigan yo'q. Bular endi onasidan ajratilgan, endi sutdan ajratganmiz. Shuning uchun bular hozir ona mehridan masuo bo'lgan toylar. Ularni mana o'g'il bolalarini, qizlarni ajratib bo'lib chiqamiz. Undan keyin ularni haqiqiy parvarish jarayoni boshlanadi. Vitaminlar, trening, ona bo'ladiganlarni ona bo'lishga tayyorlaymiz 3 yil davomida. Ota bo'ladiganlarni ota bo'lishga tayyorlaymiz, sportsmen bo'ladiganlarni sportga tayyorlaymiz. Uzoq masofaga chopishda, uzoq masofalarni bosib o'tishda esa tengsiz otlardan biri aynan mana shu Qorabayir. Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumani Qorabayir otchilik majmuasi. Davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev tashabbusi bilan tashkil etilgan ushbu majmua keyingi yillarda e'tibordan chetda qolgan Qorabayir zotli otlarni ko'paytirish, bu zotdor otlarni qayta tiklash va saqlab qolish, bu borada mavjud tajribani oshirishda muhim ahamiyatga ega. Har bitta otda xarakter bo'ladi. Hatto otasidan, otasini otasidan o'tadigan xarakterlar bo'ladi. Ya'ni bobosida bor xarakterlar bo'ladi. Biz ko'proq mana shu ot zavodida nimaga urg'u beramiz? Aynan o'sha yaxshi xususiyatlarini o'zida mujassam qilgan ayg'irlarni tanlaymiz. Bu bolalarda ham yaxshi xususiyatlar ko'p bo'ladi. Bu ham seleksiyaning bir qoidasi. O'zbekiston Qorabayirni vatani. Xudo xolasa kelajakda kimlardir bizdan Qorabayirni olib ketadigan darajaga yetamiz. Shuncha asosan O'zbekiston hududi bo'ylab aylanib, yaxshi-yaxshi namunalarni qidirib topishga harakat qilamiz. Zoti chista Qorabayir dedi. Sirg'ayri. Uloq ko'kkarda ham ishi bor deb buni. Marakka deb laqab qo'yilishining sababi ham shu. Uloqni marraga o'vargan bir necha bor. Bizning mamlakatimizdagi deyarli hamma hududlardagi otlar mana shu Qorabayir naslidan tarqalganligini xalq aytadi. Dostonda ot vatan timsoliga aylangan. Bu bekorga emas. Bu xalqning hayotida mana shu Qorabayir otlarimizning na qadar muhim o'rin tutganligini ko'rsatadi. Chunki mana Go'rovlida aytadi, Rayhon Arabga otini 40 ta qal'aga sotmoqchi bo'lganda butun xalq yig'ladi dedi. Sottirmadi dedi. Demak, ot nomus timsoli, xalq timsoli, vatan timsoliga aylanganligi va bu bizim
sanatimizga ham singib ketganlik. Masalan, asori haqiqalarimizda hammasida, masalan, ko'zalarimizda, boshqa-boshqa ornamentlarimizda, masalan, gilamlarimizni ornamentini olib qaraydigan bo'lsak, qalqon degan gilam bor. O'sha qalqon gilamning qalqonida, qalqon bekorga emas, himoya va o'shaning 4 burchida otlar turibdi. Bu degani, mana qarang, xalqning hayotiga, san'atiga, qon yodiga, bu qon yodiga singish osonchilikcha ketmaydi. Necha ming yillar, necha asrlar bo'lishi kerakki, xalqning qon yodiga singib, san'atiga, adabiyotiga, hammasiga o'tganligini ko'rsatadi. Demak, bu ko'rib turibdiki, Qorabayir otlari bizning xalqimizning hayotida nechog'lik o'rin tutganligini mana shu misollar isbotlaydi. Otlar bilan siz ulardan chiqqan energiya, siz bilan chiqqan energiya musbat manfiy bo'lib kelishi kerak. Ya'ni sizga u mehr qo'yadi, siz otga mehr qo'yasiz, shunda bu ot kuchayadi. Ya'ni u bor imkoniyatlarni ishlatib boshlaydi. Lekin bu insonga bo'yinsungani uchun mehr qo'ymagan odamini ham tagida itoat qilib yuraverishi mumkin. Lekin yuksak cho'qdan zap etish uchun uloqda bo'ladimi, sportda bo'ladimi, yo umuman hayotda bo'ladimi, bog'lanish kerak. Ana shu bog'lanib, ana shu mehrlar bir-biriga bog'langandan keyin ishta bilan. Undan keyin tagingizdagi ot boshqacha bo'ladi. Maşallah deyin. Otlarını gördüğünde az baksa maşallah deyin şey. Şimdi bu atı sizin yaşı görüp kaladı. Bunu bir kırp alayım. Kalp insan. Sabzı ot deyin. Arapların bazı kabilesi faraz deyip aytadı otunu. Faraz yani ki farasat kelimesi tanılınken bulup hayvonlarning eng farosatlisi degan ma'no berganda. Majmuamiz territoriyasi 5,5 gektar. Hozir qo'shimcha yana 5,5 gektarda qurilish bo'lyapti. Bitgandan keyin 11 gektar bo'ladi. Majmuaning ichida to'liq otlarni parvarishlash, ona biyalarni saqlash, toylarni o'rgatish, ularni emlash, ularni davolash, ularni monitorovkasini o'tkazish uchun hamma imkoniyatlar bu yerda mujassam bo'ladi bitgandan keyin. Bu mana bu ko'pkarida urush nashasida shishgan, keyin qotib qolganda, mana bu fizioterapiya, shuni yumshatish uchun buni qo'yyapmiz hozir. Birinchi navbatda bu ot biz uchun nima ahamiyatli? O'zbekistonning oti bo'lgan ahamiyatli. Biz uchun Registon, Ichanqala, Minorai Kalon qadrlik. U qadimiyligi bilan ahamiyatlimi? Tarix bilan ahamiyatlimi? Qancha ota bobolarimiz uni tagida o'tirib ilm olgani bilan boshqasi bilan. Qorabayir ham o'zini 1000 yillik tarixiy bo'yanadi. 1000 yil davomida ajdodlarimiz bu otlarni ustida turib vatanni himoya qilgani, vatan sarhadlarini kengaytirgani, avlodlarni tarbiyalashda o'zini beqiyos hissasini qo'shganligi bilan ahamiyatli. Birinchi navbatda u bizni milliy zotligimiz buni ahamiyatli. Buni sportdagi natijasi, uni ko'rkamligi, chiroyi ikkinchi darajali masala. Bu milliy iftixor. Ana shunisi ahamiyatli. Qolaversa, jangovorlikda bu otga teng keladigani yo'q. Jaloliddinni ham mo'g'ullar bilan jangidagi o'sha qurshovdan olib chiqib ketgan ham ot bo'ladi. Ot bilan o'sha jarayondan chiqib, daryodan sakrab, suvdan kechib ot bo'lib ketdi. Ya'niki qush uchun qanot ne bo'lsa, yigit uchun ot shunday narsa. Go'yoki qanot. Keyingi vaqtlarda bu zotga bo'lgan e'tibor keskin kamayib ketdi. Mana shu Qorabayir ozotini, o'zbek xalqining iftixori bo'lgan zotni keskin kamayib ketganligini nasl sifatni pasayganligi inobatga olib prezidentimizning qilayotgan ishlari maqtovga sazovordir. O'zlari shaxsan shug'ullanib shu sohani rivojlantirishga qarata ikkita qaror chiqardi. Mamlakatimizda otga bo'lgan munosabat keskin o'zgarib ketdi. Bu zotni o'zbek xalqining g'ururi bo'lgan, o'zbek xalqining iftixori bo'lgan mana shu zotni ko'paytirishimiz kerak, saqlab qolishimiz kerak degan o'zlarining haddi harakatlari bilan. Hatto shu yakkaboqqa borib ikki marta borganini eshitganman. Ilgari Qorabayir zotdor otlar har bittasi registratsiyadan o'tgan.
bu registratsiyadan o'tishini Rossiyada Rizan institutida olimlar tahlil qilib borilgan. U bizani qorabayir otlarimizni ham bu institutda tahlil qilib borilgan natijalari, bularni sportdagi darajalari, bularni soni ko'payishi. Men o'ylaymanki, bugungi kunda mana O'zbekistonda endi bu ishni biz o'zimiz boshladik. Agar biz bunga e'tibor beradigan bo'lsak, yildan yilga O'zbekistonda qanchalik ko'payyapti bu otlarimiz, qora bayroq otlarimiz. Natijalari qanaqa bo'yapti? Buni o'rganishimiz albatta zarur. O'tgan yili 1-aprel holatiga 90 bosh edi. Hozir mana 300 boshga yetdi otlarimiz. Tug'ish darajasi 91% qulun oldi. Aksariyati shu yerda tug'ildi va O'zbekiston bo'yicha hudud bo'yicha ko'rib o'tgan otlarimiz ham bor. Uch yoshda bu. Eskitta ajdodlarimiz tug'ilganini qulun, ya'ni 1 yoshgacha qulun, 2 yoshgacha toy, 3 yoshgacha g'onon, 4 yoshgacha donon, 5 yoshgacha pishdi. Balkim pishdi deyishining sababi ham shu tishlarini hammasini almashtirib, bolalikdagi tishlardan qutulib bo'lgan uchun balkim pishdi deb aytishar. 6 yoshda keyin ot bo'ladi. Qarabayir ozodi boshqa zotlardan shu bilan farq qilinadiki, birinchidan qarabayir oti oziqa tanlamaydi. Qanaqa oziqa bersangiz, yontoqmi, karrakmi, somonmi, uni iste'mol qiladi. Boshqa zotlar iste'mol qila olmaydi ko'pchilik. Ikkinchidan bu ot tog' sharoitiga yaxshi joylashgan. Tog'da hamma joyda yuk ortishda, ustiga yuk tortishda hamda tosh yo'llarda, qumlik joylarda yurishdan o'zining biologik xususiyatlari bilan afzal turadi. Yana bir afzalliklari shundaki, qarabayir zoti bitta biya bir yilda bitta qulun beradi. Boshqa zotlarda bunday afzalliklarga ega emas. Shuni ta'kidlashimiz kerakki, qarabayir zoti 3ta tipga ma'lum. Birisi salt minilib yengilib tortuvchisi, ikkinchisi salt minuvchi, uchinchisi esa og'ir yuk tortuvchi deyiladi. Bizda asosan salt minilib yengil yuk tortuvchi tiplar ko'proq. Qorabayir zotli otlar ustidagi dastlabki seleksiya ishlari bundan 3,5 ming yil avval qadimgi Farg'ona vodiysi va Jizzax vohasida bir paytning o'zida olib borilgan. Ko'hna Xitoy yozma manbalari va mamlakatimizning turli mavzelardan topib o'rganilgan qoyatosh suratlari, petrogliflar Qorabayir zotining yoshi 3000 yildan ziyod ekanligini ko'rsatdi. O'rta asrlar tarixiga nazar tashlaydigan bo'lsak, Sohibqiron Amir Timur, Jaloliddin Manguberdi, Zahiriddin Muhammad Bobur kabi ajdodlarimiz Qorabayir otlari bilan zafar quchganligi haqida ko'plab dalillar bor. Tarixiy ma'lumotlarda keladiki, Xitoy devondagi otlarga juda ishqiboz bo'lib, ular bilan urush darajasiga kelgan ekan. Va shu devon otlarining suratlari o'sha Farg'ona vodiysidagi qoya toshlarda bor. Shu otlarning shakli, tuzilishi aynan Qorabayir otlarining ekanligini olimlar isbotlashyapti. Va eng asosiysiki, shu Go'rog'li dostonlarida, Alpomish dostonlaridagi otning tasviri o'sha quloqdan to tuyog'igacha butun hammasi o'sha tasvirini bugungi qorabayir otlarini solishtirsak, aynan shuni suratini ko'rib dahshilarimiz kuylagan deb aytasiz. Bu bekorga emas, chunki bizda bu otlar bizni shu hududimizda yashagan va hududimizda madaniylashtirilgan va shu bizning hududimizda ajdodlarimizning naslchilik an'analari asosida taraqqiy etib kelgan. Nasl yilqichilikda mana plen kartochkalar tuziladi, naslli otlarning kartochkalari. Bu kartochkada asosan otni kelib chiqishi va uni ko'rsatkichlari to'g'risida ma'lumot bo'ladi. Mana aytaylik, respublika degan O'zbekiston hudud Qashqadaryo, tuman esa mana Yakkabog'. Ana endi ketadi bu yerda otni laqabi, tug'ilgan yili, zoti, liniyasi, tusi, tug'ilgan joyi, ot egasi.
Ama orkasında ise bana bu mutaxassislar tomonidan otning eksteriyeri, ya'ni uni tashqi ko'rinishiga baho beradi. Yig'ilishda Ot sport federatsiyasi tomonidan xalqaro standartga javob beradigan otlarning pasporti ishlab chiqildi. Bitta otga mana shunaqa pasport bo'ladi. Bu pasportning ichida ham mana aynan shajarasi bor. Mana otning laqabi bo'lsa, onasi, otasi. Endi onasining onasi bilan otasi, otasining onasi bilan otasi va ularning ham avlodlari. Demak, bir otning 1-2-3 kamida avlodi pasportga kiritiladi. Ya'ni O'zbekistonga kelgan har qanday sayyoh bo'ladimi, yo bo'lmasa biron bir davlatlarning delegatsiyasi bo'ladimi, biron bir davlat rahbari bo'ladimi, otga qiziqsa O'zbekistonning milliy zotini shuna internetga kiradimi, qayerga murojaat qilsa Qorabayir bo'lib chiqadi. Endi O'zbekiston xalqining qo'lida ham Qorabayir zotiga mansub bo'lgan, elita sinfiga mansub bo'lgan, standartlari juda chiroyli bo'lgan, kelishgan eksteriyer talab darajasi bo'lgan otlarda bo'lishi asosiy maqsadimiz shu. Qorabayir parodadagi otlarini ko'paytirish uchun qo'limizdan kelgan hamma ish qilishga harakat qilamiz. Nimagaki bu bizning tarixiy boyligimiz. Bu tarixiy boyligimizga shaxsan prezidentimiz o'zlari katta e'tibor berib, mana Qashqadaryodagi yangi ochilgan ot zavodini tashkil bo'lishi bu tariximiz, bu bizning boyligimiz. Bu boyligimizga biz katta e'tibor bilan qarashimiz kerak. Chunki ko'plab chet eldagi do'stlarimiz bilan gaplashganimizda edi, ular bizlarga shunaqa savol beradi. Sizlarni Qorabayir otlaringiz hali ham bormi? Nima yo'nalishda ular o'zini ko'rsatyapti deb. Biz bunga tayyor bo'lishimiz kerak. Shunaqa otlarimiz borligi uchun biz havas qilishimiz kerak. Bularni kelajak avlodga yetkazib berishni ham bilishimiz kerak. Uning uchun prezidentimiz mana shunchalik katta e'tibor bilan qarayotganini men o'ylaymanki, bunga qo'limizdan kelgancha biz ham o'zimizni bilimimizni, kuch-quvvatimizni beramiz. Mana shu chiziqdan ichki tomondan ursangiz, bu nerv joyi oqsaydi. Juda nozik, juda mas'uliyatli, shu o'rinda juda sharafli kasb. ...79-yildan beri ot bilanman. Faqat shunaqa yaxshi turib, yaxshi ishlasam, yaxshi minsam mazza qilaman. Bu amortizatsiya vazifalarini bajaradi. Shuning uchun mix mana yerdan qoqiladi. Yerdan 6 cm'dan keyin. Amortizatsiya berish uchun. Mana bu Qorabayir otzodlarining davlat nasilchilik kitobi, bu oxirgi tomi 1939-yilda chop etilgan birinchisi. Mana shu kitobning ichida har bir ot to'g'risida ma'lumot bor. Biz Qorabayir otlarini qidirib xalqning qo'lidan topyapmiz, ulardan so'rayapmiz, otni qayerdan chiqqan deb o'tmishini so'rasak, boshqa ma'lumoti yo'q. Ma'lumotlarning ko'pida uzilish bor. Endi biz otni olib, mutaxassislar bilan birgalikda tahlil qilamiz. Qani qaysi naslli ayg'irga uning eksteriyeri to'g'ri keladi? Mutaxassislar bilan birga 5-chi tomini chiqaramiz. 5-chi tomini chiqargandan keyin bu yog'iga xudo xolisa bog'lanib ketadi. Prezidentimizning 3 qarorlari qabul qilindi, farmonlari, qarorlari qabul qilindiki, aynan O'zbekistonda yilqichilik va ot sportini rivojlantirishga qaratilgan. Ya'ni sohada qayta uyg'onish, qayta harakat boshlandi. Ko'plar bo'lmasa bo'lmaydi, xullas. Martlar kiradi, har kim. Martlar kiradi. Hayda! Ko'tarildi. Martlar boshlandi. Martlar kiradi. 5 yildan beri tarbiya qilaman, Qorabayir zoti. Ko'p narsa otga bog'liqda. Ot bormasa chavandosh narsa qilinmaydi. Ortaysi Otlar uchun bu ko'plari. Hayda, hayda. Bu qayta bo'lsa. Hayda, hayda. Yaqinda. Amir va bobolarimiz chopgan.
Qorabayir otlar ota bobomizdan olgan otlar da u Amir Temurlar mingan otdi. Qancha aziz avliyolar, ulug' zotlar mingan otdi. Şu mehri tartadı biz otga shu mehr qo'yganmiz. Yaxshi ko'ramiz. Men ertalab tong qorong'isi bomda namozga turamanda taras qilishga. Uyimdan shunday chiqib, eshikni ochib chiqqanimdan otim kishnaydi. Otxonada turib. U kishnagani qanday tushunsa bo'ladi. Salom bergani ham u aslida. Qorabayir ot juda ham farqi kattada. Masalan, u Qorabayir otni minib mana shu yerda olov yonib turibdi, katta olov. Shunga sosangiz Qorabayir boratdan bir to'xtaydi. Shu yerda kuyib qolishini biladi-da, u sezadi. Haqiqatan sob shuni shurdan o'tasan deb majburlasangiz, o'sha yerdan kuyib qolsa ham o'tadi-da, Qorabayirlar. Bilib turib ham shu sizning aytganingizga bo'ysunib qiladi-da shu ishni. Shu ot minganimizniki o'zi Allohi kuch-quvvatni Xudo beradi o'zi. 2020 yil 1-dekabr. Qashqadaryo viloyatida masofaviy ot poygasiga start berildi. Shahrisabz shahrining Oqsaroy majmuasidan mohir chavandozlar Qorabayir otlarida yo'lga chiqdi. Belgilangan manzil Toshkent shahrining Amir Temur xiyoboni. Oraliq masofa qariyb 450 km. O'zbekimning otlari Qorabayir otlari. Qorabayir so'zi qanday ma'noni anglatadi? Ayrim olimlar qora so'zi sof, bayir esa jaydari, ya'ni sof jaydari ot deb izohlashsa, ba'zilari arabchada qora so'zi otni, bayir esa tuyani bildiradi deya baquvvat ot deb ta'riflashadi. Ammo keyingi paytlarda dunyoda Qorabayir otlarining bu imkoniyatlariga shubha uyg'ondi. Bu otlar 100 kilometrdan ortiq masofani bosib o'ta olmaydi degan gaplar tarqalgandi. Mazkur masofaviy yurish aynan shu kabi fikrlarning asossiz ekanligini isbotladi. Chavandozlar Qorabayir otlarida Toshkentga yetib keldi. Qashqadaryodan Toshkentga kelib, mana bugun kutib olinyapti. Hammani ko'rsangiz xursand bo'lyapti. O'zi jonivorlarni ko'rganda har birta qalbida yaxshilik bor odam xursand bo'ladi, ko'z yashnaydi. Jarayonni his qilsangiz, ular kirib kelayotgan jarayonni shijoat, mardlik, vatan tuyg'usi his qilasiz. Amir Temur bobomiz o'z otlari bilan dunyoni kezib chiqqan. Tarixiy ahamiyatga ega mana shu otlarimizni qanaqa kuch-quvvatga egaligini ko'rsatish maqsadida mana shu joyga kelib rahmat deymiz yigitlarga. Bu yigitga vatanparvarlik hissini beradi. Otga do'st bo'lgan yigitdan yomonlik chiqmaydi. Oq tulporim bor edi. Muhammad Yusuf qalamiga mansub Oq tulpor qo'shig'i qo'limga birinchi kitob holida tushgan kitobdan olganman. Shunda kitobni o'qiyotsam, shu afsona, ot haqida afsona turibdi. Yuragim jiz etdi. Bir kun o'qib yurdim, endi ichiga kirib ketib qoldim. Mana shu qo'shig'imizga hozir 26 yil bo'lyapti. Xalq o'zining ardoqlagan qadriyatlari bo'ladi. O'shani agar topib ayta olsangiz, joyida ayta olsangiz, siz ko'klarga ko'tarib yuborar ekan. Mana shu oq tulporni minib men shu O'zbekistonda hamma joyini ko'rib chiqdim desam bo'ladi. Azotlarimiz shu yerlarni bosib o'tgandan faxrlanib bosib o'tdik. Qaldirg'och bilan hech narsa bilinmadi. Biz buni jamoa bilan o'tkazganimizda juda ham xursandmiz. Qorabayir zoti Xudo xolasi butun dunyoga tanitamiz buni inshaalloh Xudo xolasi. Bu masofaviy ot poygamiz hali boshlanishi. Qorabayir haqiqatan zo'r ot. Hayvonlarning sultoni otdir, otlarning sultoni Qorabayir. Qadimda samoviy otlar deya ta'rif olgan Qorabayirga bugun o'zining munosib shuhrati qaytyapti.
u endi faqat qishloq xo'jaligi, turmush yumushlarida yordamchi emas, balki kelajakka yetib kelgan jonli tarix sifatida qabul qilinmoqda. Bosib o'tilgan yo'l ilk olis masofa. Oyoq chigalni yozgan tulporlarga qanotini yozish vaqti mana endi keldi. Marrani baland tol, millatga iftixor, yigitga qanot bo'l. Uchqur, Qorabayir.